Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulot mavzusi fizika darslarini kuzatish va tahlil qilish. Dars tahlili. Dars tahlili faqatgina o'qituvchining yutuqlari, kamchiliklarni topish va ularni qog'ozga tushirish emas, balki o'qituvchining pedagogik mahoratiga ijobiy ta'sir ko'rsatish va yangicha yondashuvni shakllantirishda uning o'ziga xos usul metodlarni tanlash va qo'llay olishda hamda o'quv-tarbiya jarayonini takomillashtirishda muhim vosita hisoblanadi. Dars tahlilining kompleks ko'rinishi. Pedagogik tahlil o'qituvchi va o'quvchi faoliyatining xilma-xilligi. Psixologik tahlil auditoriya va jamoada psixologik muhitning yaratilishi. Texnologik tahlil texnologiyalar to'g'ri tanlanganligi, maqsadga muvofiqligi va qo'llanilishi. Professional tahlil o'qituvchining kasbiy mahorati va kasbiga bo'lgan munosabati. Metodik tahlil didaktik tahlil o'quv jarayonini tashkil etilishi va konstruksiyasi. Rahbar va hamkasblar faoliyatida dars tahliliga kirguncha, dars tahliliga kirish vaqtida, darsni kuzatish vaqtida ders tugagandan so'ng kabi jarayonlar amalga oshiriladi. Ders tahliliga kirguncha ders o'tkazuvchi o'qituvchi faoliyati bilan tanishish. Ders mavzusi, ders jadvali, o'quvchilar guruh faoliyati bilan tanishish. Oxirgi marotaba qachon, kimlar, nima maqsadda shu o'qituvchi darsga kirganligi, ularning tahlili, xulosalari haqida ma'lumotlar bilan tanishish. So'ngra darsga kirish haqida fikr bildirish hamda maqsadni belgilab olish va o'qituvchini ogohlantirish, maqsadni tushuntirish. Dars tahlilga kirish vaqtida dars o'tiladigan o'quv xonasiga qo'ng'iroq chalinishidan oldin kirib joylashib olish. Dars tahlilini o'qituvchini darsga qanday kirib kelishini kuzatishdan boshlash. Darsga kechikib kelish, egnida ortiqcha kiyim, qo'lida ortiqcha narsalar bilan kirib kelishi madaniyatsizlik hisoblanadi. Darsni kuzatish vaqtida o'qituvchini darsga kirib kelishi, kayfiyati, ishonchli qadami, samimiyligi, birinchi so'zi, tashqi qiyofasi dan boshlab kuzatish. Darsga qo'yilgan maqsad asosida dars jarayonini kuzatib borish. Kerakli yozuvlar, taklif va tavsiyalarni daftarga qayd etib borish. Chiqib ketmaslik, o'qituvchiga tikilib qaramaslik, uyali telefonda so'zlashmaslik, o'qituvchi e'tiborini chalg'itmaslik. Darsdan keyingi tahlil. Avval dars o'tkazgan o'qituvchini eshitish, maqsaddan kelib chiqib tahlil qilish, kamchiliklarni taklif va tavsiya sifatida bildirish, shaxsiga tegmaslik, o'qituvchini obro'sini ko'tarish, unda keyinchalik yanada samarali mehnat qilishga imkoniyat va xohish uyg'otish. O'qituvchining darsga qanday tayyorgarlik ko'rganligi. O'qituvchida darsning o'quv reja va mavzu bo'yicha turli ishlanmalarning borligi, turli didaktik tarqatma material va ko'rgazmali qurollarning tayyorligi, o'qituvchining darsga tayyorgarligi bilan yuzaki tanishib chiqilmaydi. Uning darsga tayyorgarligini butun mashg'ulot mobaynida kuzatish va tahlil etish lozim. Darsga maqsad va vazifalarning qo'yilishi. O'qituvchi har bir darsga aniq maqsad qo'yadimi? Maqsadni qanchalik to'g'ri qo'ydi? Vazifalar belgilanganmi? Tashkiliy qism. Tashkiliy ishlar tahlili. Mashg'ulot o'tkaziladigan xonaning darsga tayyorgarligi, o'quvchilarning kayfiyati va sog'ligi, o'quv xonasi, stolning tozaligi, bo'r va namlangan lattaning borligi, flipchart yoki oq doskaning hamda markerlar, skotchlarning borligi va hokazo. O'tgan mavzuni takrorlash. O'tgan darsni takrorlash imkoniyati bo'ldimi? Agar takrorlash o'tkazilgan bo'lsa, u darsning qaysi etapida amalga oshirildi va qanchalik muvaffaqiyatga ega bo'ldi? O'qituvchi o'tgan darsni takrorlash, so'rash va mustahkamlash uchun qanday axborot va pedagogik texnologiyalardan foydalandi? O'quv mashg'ulotining mazmuni. Darsda o'quv materialini ilmiy, axloqiy va ilmiy jihatdan to'g'ri yoritilishi, uning tarbiyaviy yo'nalishi
Mashg'ulot maqsadi, mazmuni va shakllari. Nazariy va amaliy amaliyotning bog'liqligi. O'qituvchi o'quvchilarning bilimlarini zamonaviy ishlab chiqarish, tabiat qonunlari, atrof muhit hodisalari, kundalik hayot masalalari bilan bog'liqligi. Darsning uslubiy tomoni. Dars mavzusi bo'yicha o'quv materiallarini yoritishda o'quvchilarning bilim, ko'nikma malakalarini sinashda, ularning ijodiy, tadqiqot va qisman izlanishlarini tekshirishda pedagogik va axborot texnologiyalarining to'g'ri tanlanganligi. Darsning psixologik tomoni. O'quvchilarning diqqati, ularda ilmiy tasavvur, qobiliyat, mantiqiy, ijodiy, tanqidiy fikrlashning rivojlanishi, o'quvchilarning nutqi ustida ishlash, darsdagi psixologik muhit va uning dars jarayoniga ta'siri. O'quvchilarning bilim ko'nikma malakalarining sifat darajasi, javoblarning to'liqligi, yozma va amaliy ishlarning natijasi, o'quvchilarning kitob bilan, laboratoriya asboblari bilan ishlash, konspekt yozish, so'zga chiqish, fikr yuritish, axborot berish ko'nikmalari, o'quvchilarning mustaqil ishlari, o'quvchilarning o'ziga xos xususiyatlarini hisobga olgan holda yakka tartibda ishlash faolligi, sinf bilan teskari aloqaning mavjudligi, o'quvchilarni mustaqil ishlash usullariga o'rgatish. Dars yakuni. O'qituvchining darsni yakunlashda fikrlarini umumlashtira olishi, uyga vazifalarni aniq va tushunarli qilib yetkazib berish, keyingi dars haqidagi ma'lumotlarni berish, darsni iliqlik, samimiylik bilan yakunlash. Demak, bugun dars tahlil haqidagi mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.